Assalomu alaykum. Kunning eng muhim yangiliklar tafsiloti bilan studiyada Aziza Madrahimova. Rossiya qo'shni Qozog'iston orqali O'zbekistonga gaz yetkazib berish hajmini sezilarli darajada oshirishga tayyorligi aytildi. Bu haqda Rossiya prezidenti Vladimir Putin Toshkentda bo'lib o'tgan muzokaralar yakunida aytib o'tdi. Hozirda Markaziy Osiyo markaz quvurlari tizimining o'tkazish qobiliyatini kengaytirish bo'yicha ishlar olib borilmoqda. Bu kelgusi yilda O'zbekistonga chiqariladigan gaz hajmini 11 milliard kubometrgacha oshirish imkonini beradi deya Putinning so'zlaridan iqtibos keltiradi Rossiya axborot agentliklari. Markaziy Osiyo markaz quvuri orqali gaz yetkazib berish 2023 yil oktyabr oyida boshlangan. Qozog'iston energetika vazirligi ma'lumotlariga ko'ra, o'tgan yil davomida Rossiya gazining O'zbekistonga tranziti 1.128 milliard kubometrni tashkil qilgan. 2024 yilda 3.18 milliard kubometr o'tishi kutilmoqda. Ta'lim krediti endilikda faqat kunduzgi ta'lim shaklida o'qiyotgan talabalarga ajratiladi. Bu bo'yicha prezidentimizning tegishli farmoni qabul qilindi. Farmonga ko'ra 2024-2025 o'quv yilidan oliy va professional ta'lim tashkilotlarida tahsil olish uchun ta'lim krediti faqat kunduzgi ta'lim shaklida o'qiyotgan talaba va o'quvchilarga ajratiladi. Shuningdek, ta'lim krediti oliy ta'lim tashkilotlarining birinchi bosqich talabalari hamda professional ta'lim tashkilotlari o'quvchilari uchun to'lov kontrakt summasi miqdorida, oliy ta'lim tashkilotlarining ikkinchi va undan yuqori kurs talabalari uchun fanlarni o'zlashtirishning o'rtacha ko'rsatkichi 3 bahodan past bo'lgan taqdirda to'lov kontrakt summasining ko'pi bilan 80% miqdorda ajratiladi. Bundan ijtimoiy himoya yagona reyestrga kiritilgan oilalar farzandlari mustasno deyiladi Kun.uz xabarida. Putin o'zbekistonlik migrantlarni munosib mehnat sharoitlari bilan ta'minlashga va'da berdi. Rossiya hukumati o'zbekistonlik mehnat migrantlari uchun munosib mehnat sharoitlari va ijtimoiy himoyani ta'minlash uchun hamma narsani qiladi dedi Rossiya prezidenti Vladimir Putin Toshkentga qilgan amaliy tashrifi chog'ida. U Rossiyada 1 milliondan ortiq O'zbekiston fuqarosi yashab mehnat qilayotganini ta'kidladi. Shavkat Miromonovich Mirziyoyev bunga hamisha yuqori e'tibor qaratadi. Hozir ham bu haqda gaplashdik. Biz ularning Rossiya iqtisodiyotini rivojlantirishga, ayniqsa qurilish, uy-joy, kommunal xo'jaligi, xizmatlar, transport va logistika kabi jadal rivojlanayotgan tarmoqlarga qo'shayotgan salmoqli hissasini yuqori baholaymiz, dedi Putin. Jahon banki O'zbekistonda aholining ijtimoiy himoyasi uchun 100 million dollar ajratdi. Bu haqda Kun.uz xabar berdi. Ushbu mablag'lar aholining ijtimoiy himoyaga muhtoj qatlamlarining ijtimoiylashuvini ta'minlash uchun innovatsion ijtimoiy himoya tizimi loyihasini amalga oshirish uchun taqdim etiladi. Loyihaning maqsadi aholining ijtimoiy himoyaga muhtoj qatlamlarga mansub odamlar uchun ijtimoiy xizmatlardan foydalanish imkoniyatini va ularning sifatini yaxshilashdir, deyiladi xabarda. Loyiha qo'shimcha ravishda Jahon banki qoshidagi erta yoshdagi ta'lim uchun hamkorlik ko'p tomonlama donorlik trust jamg'armasi tomonidan taqdim etilgan 2 million dollarlik grant vositasida moliyalashtiriladi. O'zini balandlikdan tashlamoqchi bo'lgan ayol qutqarib qolindi. Bu haqda Samarqand viloyati Ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmati ma'lum qildi. Ma'lum qilinishicha, 27 may kuni soat 16:00 atrofida Samarqand shahridagi Siyob kanali ko'prigida 1998 yilda tug'ilgan 4 nafar farzandning onasi o'zini pastga tashlamoqchi bo'lgan. Hodisaga rashk sabab bo'lgan. Ichki ishlar boshqarmasi xodimlari tomonidan ayol bilan olib borilgan profilaktik tushuntirish ishlaridan so'ng u niyatidan qaytgan va patrul post xizmati hamda favqulodda vaziyatlar bo'limi xodimlari tomonidan qutqarib olingan. Holat yuzasidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda. Turkiya prezidenti Recep Tayyip Erdo'g'on yangi konstitutsiyani qabul qilish zarurligi haqida gapirdi. Chunki amaldagi konstitutsiya siyosatga ishonchini susaytiradi va olg'a borishimizga imkon bermaydi, deb xabar beradi NTV Haber. Konstitutsiya me'yorlar iyerarxiyasining eng yuqori pog'onasida turadi. Agar 1921 va 1924 yillardagi konstitutsiyalarni istisno qilsak,
barcha konstitutsiyalarimiz vasiylik ko'rsatmalari asosida yaratilgan va xalqqa tiqishtirilgan. Biz amaldagi konstitutsiya bilan oldinga siljishda davom eta olmaymiz. Uning asosi davlat to'ntaruvchilari tomonidan ishlab chiqilgan, tili esa muammoli elitaning konsensusini aks ettiradi. Men buni milliy burch deb bilaman, dedi Erdo'g'on. Shuningdek, u Turkiyaga liberal konstitutsiya zarurligini qo'shimcha qildi hamda mamlakatdagi barcha siyosiy kuchlarni o'zgarishlarni tayyorlashda ishtirok etishga chaqirdi. Yevropa Ittifoqi tashqi ishlar vazirlari Isroil xalqaro sudining Rafahdagi operatsiyani tugatish haqidagi buyrug'ini bajarishdan bosh tortsa, unga qarshi sanksiyalar qo'llash bo'yicha jiddiy muzokaralarni o'tkazdi. Bu haqda Irlandiya tashqi ishlar vaziri Michael Martinga tayanib, Politico nashri xabar berdi. Martinning so'zlariga ko'ra, Yevroittifoq davlatlari doim sud qarorlarini bajarish zarurligini ta'kidlab kelgan. Xalqaro sudning vaqtinchalik qarori bo'yicha qizg'in munozaralari bo'lib o'tdi. Bunda Isroil chegara punktini ochish va Rafahdagi harbiy amaliyotlarni to'xtatish borasidagi buyruqqa amal qilish kerakligi to'g'risida juda aniq pozitsiya aks etdi. Xalqaro gumanitar huquq, inson huquqlarini hurmat qilish Yevropa Ittifoqining asosidir va hozirgi vaziyat bu masalani haqiqatan ham diqqat markaziga qo'ymoqda. Ayniqsa tunda sodir bo'lgan hujumda juda ko'plab begunoh odamlar o'ldirilgan, dedi Martin. Isroilning tashqi matbuot aloqalari departamenti Martinning bayonotlariga izoh bermasligini bildirdi. Yaponiyaning Toyota avtomobil sozlik kompaniyasi 2024-yilda Parijda bo'lib o'tadigan musobaqadan so'ng Olimpiada o'yinlariga homiylikni to'xtatmoqchi. Bu haqda Yaponiyaning Kyodo agentligi vaziyatga yaqin manbalarga tayanib yozgan. Unga ko'ra, bunga sabab Toyota rahbariyatining fikricha, Xalqaro Olimpiya qo'mitasi tomonidan sportchilarni qo'llab-quvvatlash va sportni ommalashtirish uchun mablag'larning samarasiz sarflanishidir. Toyota kompaniyasi qo'mita bilan 2015-yilgi musobaqaga homiylik qilishga kelishib olgan edi. Keyin bu 835 million dollarlik eng yirik homiylik shartnomasi ekanligi ma'lum qilindi. Unga 2018-yilda Pxyonchxandagi qishki Olimpiya o'yinlaridan shu yil Parijda bo'lib o'tadigan yozgi Olimpiada o'yinlarigacha bo'lgan 4 ta musobaqaga homiylik ham kiritilgan. Manbalarga ko'ra, Toyota endi bu shartnomani uzaytirmoqchi emas. Xabarga ko'ra, kompaniya izoh berishdan bosh tortgan. Britaniya ommaviy axborot vositalari ma'lumotlariga ko'ra, Buyuk Britaniya Sog'liqni saqlash vazirligi London universiteti kolleji bilan birgalikda yolg'izlik va jamoada orttirilgan psixologik muammolardan aziyat chekayotgan 9 yoshdan 13 yoshgacha bo'lgan bolalar va o'smirlarga yordam berish uchun 4 yillik tajriba loyihasini yo'lga qo'ymoqda. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, bu muammolar tufayli o'smirlar yolg'izlikka chekinadi. Darslarga bormay qo'yadi va hatto maktabni tashlab ketishni rejalashtirishadi. Loyihada birinchi bosqichda 12 ta maktab va 100 ga yaqin o'smirlar ishtirok etadi. Kelgusi yilda loyiha 30 ta maktab va 600 nafar o'quvchini qamrab oladi. Dastur doirasida qiyin vaziyatga tushib qolgan o'smirlarga bog'dorchilik, baliq ovi, muzeylarga tashrif buyurish, tasviriy san'at bo'yicha mahorat darslari va boshqalar bo'yicha mashg'ulotlarni tanlash taklif etiladi. Ijtimoiy terapiya mashg'ulotlari kichik guruhlarda mutaxassislar rahbarligida o'tkaziladi. Olimlar iqlim o'zgarishi oqibatlari tufayli yangi harorat rekordlari bo'lishi mumkinligi haqida ogohlantirmoqda. Xabarga ko'ra, 2023-2024-yillardagi El Niño iqlim hodisasi yakunlandi. Ammo iyul oyining o'rtalariga qadar global iqlimga ta'sir qilib, ob-havoni isitishda davom etadi. Bu haqda Turkiyaning Boğaziçi universiteti qoshidagi iqlim o'zgarishi va siyosati tadqiqot markazi direktori professor Levent Kurnaz ma'lum qildi. Uning so'zlariga ko'ra, bu davrda dunyoda El Niño ta'siri tufayli harorat rekordlarining yangi to'lqini kuzatilishi mumkin. Olimlarning fikriga ko'ra, issiqxona gazlari emissiyasidan tashqari El Niño fenomeni o'tgan yili global haroratning oshishiga katta hissa qo'shgan. Levent Kurnaz so'zlariga ko'ra, Peru qirg'oqlarida El Niño faolligi pasaygan. Shu bilan birga u hozirgi hodisa hali ham 1998 va 2016 yillardagi Super El Niño'dan zaifroq ekanini ta'kidladi.
Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shulardan iborat edi. Ko'rishguncha xayr, omon bo'ling.